Salom alaykum hammaga. Mening ismim Telefonchi. Sizlar bilan Firdavs. Bugundan boshlab har hafta yangi chiqayotgan smartfonning o'zbekcha video obzorini faqatgina mana blogimda ko'rishingiz mumkin. Bugun masalaga Samsung Galaxy S9 Plus smartfonni obzor qilib beraman. Bu smartfonni hozirgina olchi.uz saytidan zakaz qildim. Bu smartfon haqidagi birinchi fikr vashcha chotki, chunki korobkasining o'zini dizayni vashcha brutalniy. Korobkaning orqa tarafida boshqa smartfonlardan ajralib turuvchi funksiyalar yozilgan, ya'ni 6.2 dyumlik Quad HD Super AMOLED display. Uxti. Ikkita kamerali, har bittasi 12 megapikselga ega bo'lgan kameralar. Texnologiya professional zerkalli kamera dual pixel. Bu nima degani? Mana-man zo'rman degan professional video kameralardan zo'r. Ya'ni ular bilan bemalol bellasha oladi deganim. Yana frontalli kamera 8 megapiksel. Bu yangilik emas. Qorong'ulikda siyomka qilish. Bu zo'r. Siz qorong'ulikdasiz, u bilan bemalol siyomka qilishingiz mumkin. Sizga hech qanaqa yorug'lik kerak emas. 64 GB ichki xotira, 6 GB azu. Bu zo'r. Mana noutbukimdan azgina zo'r degani ham. Oho. Zamedlyonniy syomka 960 kadr sekundiga. Bu degani yoningizdan tez uchib o'tgan jismni ham siz bemalol sekinlashtirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Poddeshka bezprovodniy zaryadki, masofadan quvvat olishi. Naushniki sozdani pri uchastki kompaniya AKG. Bu degani eng zo'r. Korobkadan chiqayotgan seri naushniklar faqatgina sizda bo'ladi, agar bu smartfonni sotib olsangiz. Zashita atvadi ipili IP68. Bu degani suv va changlardan bemalol himoyalangan degani. Scanner radujni oblochki glass, ya'ni ko'zingizni qorachiqlarni skanerlovchi funksiya. Bu nimaga kerakligini bilib olamiz. Endi esa smartfonni ochamiz. Ha, aytgancha, bu smartfonni olganingizda bir narsaga e'tibor bering. Bu smartfon ustida telefon bormi yo'qmi? Agar unda bo'lmasa, siz aslo ola ko'rmang, chunki aldanib qolishingiz mumkin. Ochish vaqti keldi. Taram. Sim ochildi. Ayo. Yana bir maslahat, agar siz hoziroq olchi.uz saytiga kirib ushbu smartfonni sotib olsangiz, atigi 7.260.000 so'mga siz O'zbekistonda bu smartfonni eng arzon narxida sotib olasiz. Eng arzonda. Ana endi ochamiz. Sim ochildi. Samsung Galaxy S9 Plus. Bu nima? Bu yerda keraksiz makulatura, ya'ni kartka pisanya, nima qanaqa, nima qatta joylashgan, hammasi bu yerda bor. Va petla va smartfonning o'zi. Do'stlar, mana qo'limda Samsung Galaxy S9 Plus ni ultra fioletvi tsveti, ya'ni o'zbekcha qilib aytganda pushti. Bu smartfon. Do'stlar, keyinroq ochamiz. Qolgan narsalarni ko'ringlar. Bu yerda kerakli narsalar. Quloqchiniki. Oppa. USB Type-C. Bu yordamda siz smartfoningizni juda tez vaqt ichida quvvatlantirishingiz mumkin. Yana nimalar bor? Yangilik. Do'stlar, endi Samsung kompaniyasi har bir chiqarayotgan USB zaryadchi hammasini e'tibor bergan bo'lsangiz, qora rangda chiqaryapti. Bu yerda o'sha qora USB va men sizlarga maqtagan seriya naushniklar. Bularni albatta tekshirib ko'ramiz. Va yana nima bor? Perexodnik qolib ketibdi. Kerak endi telefon bilan tanishib olamiz. Xo'p. Telefon zo'r. Old tarafining qariyb 85-84% faqatgina display. Orqa tarafida esa men sizga aytgan o'sha ikkita kamera. Bu kameralar to'xtang. Do'stlar, yangilik. Отпечатка пальцев endi orqa tarafda. Endi orqa tarafda, oldin tarafda emas, displeyda ham emas. Orqa tarafda, ya'ni siz bitta qo'l harakatingiz bilan uni ochingiz va mazza qilib ishlatishingiz mumkin. Samsung smartfonlarini iPhone smartfonlardan farqi bu operatsion tizimida bo'lsa, yana bitta ustunlik tarafi Samsungning, ya'ni farqi bu unga ikkita SIM karta ketishdir. Keling, mana bu maxsus petli yordamida uni ochib olamiz. Xo'p.
Mana bu yerda ko'rishingiz mumkinki, bitta slotga ikkita SIM karta qo'ya olasiz, undan tashqari micro SD qo'yishingiz mumkin. Micro SD bu smartfon, ya'ni Samsung Galaxy S9 Plus 4 GB ko'cha bo'lgan micro SD dan bemalol ko'tara oladi. Agar siz bitta SIM karta yoki micro SD qo'ysangiz, ya'ni ikkasini bir vaqtda qo'ysangiz, ikkinchi SIM kartani qo'ya olmaysiz. Bu bitta minuslardan biri deb hisoblasak ham bo'ladi. Yo, micro SD ni talashingiz kerak yoki ikkita SIM karta. Menimcha ikkita SIM karta qo'yganingiz ma'qul chunki 64 GB yetadi. Pastda mini jack, bu hammaga kerakli narsa. USB Type-C va stereo dinamiklar. Bu smartfonni korpus haqida gapirsak, metallika, ingichka, bu zo'r, ya'ni qo'pol emas. Mazaq pishatsangiz bo'ladi, chunki ingizga bemalol sig'adi. Endi uni ozor qilamiz, test qilamiz. Birinchi o'rinda har bitta inson telefon olayotganda uni yoqib ko'rib qiladigan ishi bu kameraga kirish, ya'ni kamerasini tekshirish. Nimaga bunday qilishadi bilmayman, chunki kamera bu birinchi o'rinda emas. Qolgan parametrlar birinchi o'rinda. Bu smartfon hozir dunyodagi eng kuchli protsessorga ega. Eng kuchli Snapdragon 845. Biz ham qolganlardan ajralmaylik deb birinchi o'rinda qiladigan ishimiz kamerasiga kirish. Kamerasiga kirdik. Bu yerda bizga har xil funksiyalarni aytishyapti. Selfie fokus, ya'ni selfiega tushayotganingizda faqat fokus sizda. Qolgan tomonlar esa blur, ya'ni razmichi. Selfie o'zi hamma narsa ko'rinadi. Air emoji yangilik. Do'stlar, yangilik. Air emoji bu. Air emoji nima degani? Ya'ni siz bitta personaj tanlaysiz va u ni siz boshqarasiz, ya'ni siz yuz harakatingizga qarab u gapiradi, kuladi, yana qanaqadir sizni emotsiyalaringizni ko'rsatib beradi. Opa, rasmga ham oldi. Широкий селфи. Широкий селфи bu agar siz 3-4 og'ingiz, agar siz 3-4 og'ayningiz bilan selfi tushmoqchi bo'lsangiz, ular ekranga sig'ishmasa, bu funksiyani tanlaysiz va hamma sig'adi. Yana qanaqa funksiyalar bor? Professionalni bu realni kamerachilar uchun maxsus funksiya. Panorama hammamiz bilgan o'sha yeda, ya'ni ovqat. Bu rejimda hozir urfga kirgan, ya'ni har bitta inson ovqat yeyishdan oldin noqilatda ovqatini rasmga oladi. Bu ovqatni mazali va zo'r ko'rinishi uchun yordam beradigan narsa. Живой фокус. Ya'ni siz xohlagan joyingizga fokus berishingiz mumkin. Xoh u bir burchak bo'lsin, xoh boshqa joy. Avto. Hamma narsa avto rejimda, ya'ni siz xohlagan joyingizda o'zingiz hech narsa qila olmaysiz. Telefon siz uchun hamma narsani talab beradi. Biz aytgan sizga svex zamedlyonni funksiya. Hozir bu smartfon Android 8 da ishlayapti, ya'ni Android Oreo. Ishlashi zo'r. Gap yo'q. Keling, endi bu smartfonni test qilib ko'ramiz. Ya'ni kamerasi qanaqa? Suvga chidamlimi yo'qmi va boshqa jihatlar bilan birgalikda. Nima deb o'ylaysiz, bu tog'ora nimaga kerak? Bu tog'oraning ichida suv bor. Hozir biz, hozir men mash telefonni suvda chidamlimi yo'qmi tekshirib ko'raman. Bu uchun kerak narsalarni olib tashlaymiz va boshlaymiz testni. Smartfon suvning tagida ishlayapti. Bu yaxshi. Lekin sensorlar ishlamayapti. Bunisi yomon. Lekin olganimizda smartfon suvning tagida ishlamas ekan do'stlar. Ya'ni siz suvning tagiga kirib bemalol ishlata olmaysiz. Faqatgina kamerangizni yoqib, videoga playni bosib ishlata olishingiz mumkin. Yana bir qulay tarafi, boya aytib o'tganimdek, skaner nimaga kerak? Hozir buni bilib olamiz. Eshitishimcha, yoshlaricha skaner sizni ko'z qorachig'ingizni skanerlab bu blokdan ochishga yordam beradi. Ya'ni siz bu funksiyadan foydalansangiz, hech qanaqa qizingiz, agar uylangan bo'lsangiz, xotiningiz, qizlar agar turmushga chiqqan bo'lsa, eri, bo'lmasa yigiti telefonni so'roqsiz olib ishlata olmaydi. Ekran blokirovka i bezopasnost. Kiramiz. Top. Chip blokirovka ekrani. Bu yerda har xil yo'nalishlar bor, ya'ni rysunok, pin-kod, parol, smart skanirovanie, litso, radushka, отпечатки пальцев. Отпечатки пальцев barmoqlar, radushka
ko'z qorachig'ingiz, litso yuzingiz va smart skanerman degani. Bu mana bu uchalasini tanlaysiz, hammasini joylashtirasiz. Siz uchun qaysi biri unikal? O'shansini aniqlab siz uchun bosini tanlab beradi. Aha. Skaner qilamiz. Rysunok. Qo'shimcha parol. Agar mabodo siz yuzingiz tushmay qolsa. Bu yerda menga nima qilish kerakligini o'rgatyapti. Ochiq taqib olmaganmiz. Yo'q, ochiqim yo'q. 25-35 sm narroqda ko'zingizga tutib turing. Qani ko'ramiz? Mana ko'zim katta. Yaqinlashtiramiz. Oppa. Propusk. Manca bo'ldi. Da, bo'ldi. Endi bu bilan qanaqa foydalanamiz? Blokirovkaga solamiz telefonni. Yoqamiz. Yo'q. Ochildi. Ya'ni siz telefon shuna yuzingizga tutsangiz, u yoki yuzingizni skaner qilib telefon ochadi yoki bo'lmasam ko'zingizni skaner qilib telefoningizni blokirovkadan ochib beradi. Da. Endi esa biz men sizga aytib o'tgan o'sha sekinlashtirilgan kadrni test qilamiz. EKG kompaniyasidan ishlab chiqarilgan bu stereo kolonkalarni keling tekshirib ko'ramiz. Ana eshitib ko'ramiz, qay darajada ular sifatli. Sifat a'lo darajada. Xuddi o'zingizni klubda yoki bir boshqa binoda o'tirgandek his qilasiz. Mana naushniklarni ham telefonga ulab oldik, o'sha mashhur AKG kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan stereo naushniklarni tekshirib ko'ramiz. Qani bizga u qanaqa effekt berar ekan? Bizga yoqadimi, yo'qmi o'zasi? Hop. Ну что, если нет никаких проблем? Я вырубаю след и врубаю суперджем. Двигателем для тебя звучит новый хит. Давай, двигай под этот бит. Do'stlar, men bu telefonni sotib olaman. Boshqa ilojim yo'q. Chunki bilasizmi, bu telefon sotib olgandan keyin naushniki o'zida, kolonkasi o'zida, sambuferimni sotsam, noutbukimni sotsam, $50 olgan naushnikimni sotsam, menimcha $900 bitta zo'r smartfon olasam kerak. Va albatta olaman. Va aynan olchi.uz saytidan zakaz qilishim kerak. Yetkazib berilgan smartfon uchun olchi.uz saytiga rahmatimizni aytamiz. Telefonchida yana qaysi smartfonni video obzorini ko'rishni xohlaysiz? Kommentariyalarda o'z fikringizni qoldiring. Sizlar bilan telefonchi bo'ldi. Okay, telefon sotmaysizmi bo'ldi?